Tikoga qiziqqanlar bo'lsa. Benzinmi bu, aka? Propanmi? Necha, aka, yili? 2001. Assalomu alaykum. Краска lari bo'lgan. Butun mashina. Nechi pul deyapsiz, aka? 19dan beramiz. 19 dan, 1900 dan tushib beramiz deyishyapti. Propanlari. Holat, mashinani holati yaxshi. Краска lari bo'lgan. 1900 dan beramiz deyishyapti. Nomeringizni yozib olsam bo'ladimi, aka? Ha? Nomeringizni Ha? nechilik? 99 99 877 877 36 36 39. Siznikida? Yo'q. I, man akamniki. Voy. Ay! Nima so'rayaptigini beraverdingizmi siz ham? Aka, nomeringizni yozib olsam bo'ladi. 94 aka. 94 130 130 63 63 06. 06. Qiziqqanlar bo'lsa. Aka, tirikchilikdami? Qancha bilan chiqadi, aka, oxiri? O'zgami? O'zimizga. Yo, upaga. Yo'q, o'zimizga, aka, o'zimizga. 16 Endi ga shuni ichidan 16 ga bermadingiz. Necha qo'shsa beramiz. Generalni ham qilinaveradi. Gazni ham dokumenti bor. Bo'ldi, aka. 16 ga berishmabdi. 99 ham 1600 ga bermayapti. Bermayapti 99 da. 2001 dedingiz-mi? 2001 aka. Chiroyli mashina aka, butun. Bo'ldi, aka.